ochiqlari, hattoki mana bunday variantlari ham bor. Ko'rib turganingizdek, barchasi mening narxim bor. Yosh bola bilan boradiganlar, to'yda qiynalib qolmasliklar uchun xolislar bilan xayaltiroq qo'shinlar bor. Mana mening yadish nima topdim. Xohlasangiz bemalol klassik usullardan topishingiz mumkin. Sizda ko'rib turganingizda bu tovarlar tez orada tugaydi. Chunki do'konimizda har doimgidek mijozlar bisyor. Biz sizni kutib qolamiz. Keling, bizga qo'shilib qolasiz. Ha, bunaqa yaxshi ko'rgan qizlar, sizlar bilan.